Assalomu alaykum. Chorva O'zbekiston kanali obunachilari, YouTube chorva ishqibozlari, akalarim, opalarim, opa singillar, yor birodarlar. Xudo xolisa mana 5 bosh buqachalarimiz sotiladi. Bir-biridan go'zallari, chiroylilari, 10 kunlikdan 20 kunlikgacha. Sut emdi. Sigirga qo'shsanglar bo'ladi, o'zini alohida boqsanglar bo'ladi. Tanjoni soz, sifati zo'r. Xudo xolisa kelajakda boqsa tonnoy bo'lib ketadiganlardan. Faqat boqib mehnatini qilsa akalarim. Ani xom gapga nima qilmaydi. Bo'lib qolmaydi shundoq. Mana qarang. Qaysi birini olaylikini tanlab qoladigan joylari. Mana jonivorlar. Orqa oldi kelishgan formali mollar, qarang. Voy, joning sog' bo'lsin. Ha, jonivorlar. Sallarni tuqqan sigirga rahmat. Mana. Birontasini ichib ichib ketmagan. Mana. Orqalari qup-quruq. Mana hammasiniki. Akalarim, hammasini ko'rsatib o'tinglar. Anundoq, manundoq degan gap keragi yo'q-da. Soniga 5 bosh akalarim. Bir joyda 12,5 million so'mdan, bu yog'i Andijon, bu yog'i Samarqandgacha shu pul ichida dastlabkilari bor. Bir joyda. Kelishsa 12 ta viloyatga ham qilib beramiz. Bir donaga ham sotiladi. Ikkita bitta olasizmi, uchta bitta olasizmi, farqi yo'q. Sotilaveradi. Maqsad sotish bularni. Birontasini ayb, nuqson, defekti yo'q. Mana jonivor, qarang. Polvon, to'xta. Шустрый ekan shunday. Mana. Akalarim, rang ro'yini ko'ryapsiz, sifat hammasi. Yemasa, ichmasa molli badani bunaqa bo'lmaydi. Iliklari ham o'ta yo'g'on, baquvvat. Mana. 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 Akalar, endichi buni bitta-bitta quloq raqamini aytib o'tkazinglar-da, kimdir bitta oladi, kimdir to'rtta oladi. 78 42. 78 42 ekan bu. Mana jonivor. Buqacha. Bularni oy kuni 10 kunlikdan 20 kunlikgacha. 87 42 ekan quloq raqami. Mana jonivor. Turishini qarang. Endi kelib ko'rsangiz, menga ham, sizga ham yaxshi. Endi kimnidir kelib ko'rishga vaqti yo'q, kimnidir kelib ko'rishga vaqti bor. 87 42 ketdi. Xo'p, bunisi 87 45 ekan, qoramtiridan. Mana. Eng kuni kichkinasi mana shunisi. 87 45. Jonim. Ketdi. 87 36. 87 36. Tekis buzoq, yaltiroq, beligan tug'ilgan, iliklari ham baquvvat. Endi kim o'zini molini yomonlaydi o'rtoqlar? Yana kelib, ko'rib, ko'zinglar bilan olaverasizlar. 87 36. Buzoq sifat, xudo xolisa. Mana jonivorlar. Bularni jaydari sigirga ham olib borib qo'shsanglar bo'ladi. Haydang aka. 87 34. 87 34. Mana buzoq. Mana qarang formalarini. Ha, jonivor. Aloqaga chiqaverasizlar o'rtoqlar. Manzilimiz Toshkent viloyati Yangiyo'l tumanida. 87 34 ekanmiz. Mana. 87 32. 87 32 buzoqni velikan varianti ham qarang. Mana jonivorlar. Hayt, hayt, ana obyezdlari ham ishlaydi bu. Ha, qarang kattaligini. 87 32 bir joyda 12,5 million so'mdan, bu yog'i Andijon, bu yog'i Samarqandgacha kelishsa 12 ta viloyatga qilib berib yuboramiz akalarim. Maqsad sotish. Dangal dangal oladigan odam chiqsa, ishimiz bitaveradi akalarim. Manzilimiz Toshkent viloyati Yangiyo'l tumanida 99 lik kodi bilan 825 99 99 shu nomerda Telegram, WhatsApplarimiz bor, onlayn savdolarimiz bor. Hammaga rahmat, sog' salomat bo'linglar, kelaverasizlar. Zaklat tushsa mollar yetib boraveradi.